Assalomu alaykum hurmatli oqqo'rg'onliklar, tumandoshlarim. Mana o'sha Instagramda ko'p aylanayotgan, trendga aylanayotgan hozirgi bo'lani klayimiz bo'ladi, aboyni klayimiz. Ichida pullar chiqyapti ekan. Eng kam 10 ming, eng balandi 200 minggacha pullar chiqyapti ekan. Bir kilolik bo'lar ekan, olib kelib qo'yganmiz. Va bundan tashqari ASM klaylarimizni ham olib kelib qo'yganmiz. 1 kilolik emas, bu 1 kilo 100 bo'ladi. Va bunaqa gluten degan klaylarimizdan ham olib kelib qo'yganmiz. Bu ham 1 kilolik bo'ladi. Assortimentlar har xildan olib kelib qo'yganmiz. Va bundan tashqari uголокlarni ham olib kelib qo'ydik. Uголокlarda ham 10 xildan ortiq ranglari bor. Kelib bemalol xarid qilsalaring bo'ladi. Uголокlarimiz italyanskiy bo'ladi. Uncha-munchaga sinmaydigan. Bemalol qayirib ishlatasangiz bo'ladi ularni.